Assalomu alaykum, Yorqinbek o'z kanalining obunachilari. Bugungi videom sizga Bital echki zoti haqida. Mana ekraningizga ko'rinib turgan Bital zotli echki uloqlari, urg'ochi. Xo'sh. Ikkalasi ham urg'ochi. Mana oldinda turgani 2 oylik, bunisi 1,5 oylik. Mana shu uloqchamiz 1,5 oylik. Mana uloqlarimiz ikkalasi ham urg'ochi. Like bosing. Yangi kuzatib boruvchilar obuna bo'ling, kommentariya yozing. Nima o'ylaysiz? Bital uloqchalarimiz. 2 oylik. Ikkalasi ham urg'ochi.